Osmono'par tog'lar bag'rida joylashgan G'ilon qishlog'i salqin havosi, daraxtzorlar orasida sharqirab oqayotgan soylari, sodda, samimiy va mehmondo'st insonlari bilan o'zgacha bir go'shadir. Qishloq o'zida milliylik va sof holdagi tabiatning uyg'unligini mujassam etgan. Tashqi dunyodan uzilgan, mobil aloqa yaxshi ishlamaydigan, biroq aholisining yuzidan doimo tabassum arimaydigan bu qishloqqa men amerikalik sayyoh do'stim bilan aprel oyi oxirlarida borgan edim. Do'stim kitob yozayotgan, men esa manzaralarga mahliyo bo'lib tinmay video chekayotgan edim. Qariyb 2000 yillik tarixga ega G'ilon qishlog'i Qashqadaryo viloyatining Shahrisabz tumani markazidan 100 kilometr olisda viqorli tog'lar bag'rida joylashgan. Qishloq dengiz sathidan 1800-2000 metr balandlikdagi Hisorak suv omboridan ham yuqoriroqda joylashgan. Bu yerda yashovchi aholi asosan tojik tilida suhbatlashadi. O'zbek tilini ham judayam yaxshi bilishar ekan. Guvala va paxsadan qurilgan uylarning tor ko'chalarida hamma o'z yumushi bilan band. Qishloq aholisida avtoulov kam. Qishloq ichi va dalalarga borishda asosan eshak ulovlardan foydalanishar ekan. Ahyon-ahyonda mototsikllar ham ko'zga tashlanadi. Aholining issiq kunlardagi asosiy ishlari izg'irinli qish kunlariga tayyorgarlik ko'rish bilan o'tadi. Ushbu go'zal so'lim maskan men umrimda ko'rgan eng chiroyli joylardan biri edi. Odatda bu yerga sal kechroq tashrif buyuradigan bahor biz borganimizda aprel oyining oxirlarida o'zining butun sepini yoygan, yam-yashil o'tloqlar, tog' yonbag'irlarida ochilib yotgan lolalar, chuchmoma-yu moma qaymoqlar, qorday oppoq gullarga burkangan nok mevali bog'larini ko'rib hayratdan lol bo'lgan edim. Mana shu joydan tepalikka, manzara yanada yaxshiroq ko'rinadigan joyga yo'l oldik. Tog' yonbag'ridagi g'adir-budir yo'llardan mashinada silkina balandlikka chiqib oldik. Ammo ko'rganlarimiz shunga arzir edi. Tog'lar orasiga berkinib olgan so'lim qishloq. Bu yerda yashovchi insonlar hayoti alohida bir dunyoga o'xshaydi. Qishloqni viqor bilan berkitib turgan tog'lar bulutlar bilan yuzlashgan. Biz bu tepalikka shu yerlik mezbonning Niva mashinasida ko'tarildik. Boshqa yengil mashinalarning qishloq yo'llariga, qishloqqacha bo'lgan tog' yo'llariga bardosh berishi amri mahol. Egasining aytib berishicha, mashinasini Atay Rossiyadan shu yo'llar uchun chidamli deya keltirgan ekan. Aholini tashqi olam bilan bog'lab turishda
mana shunday Neva hamda UAZ mashinalar qo'l keladi. Bu yerda yashovchilar ham tez-tez tashrif buyuradigan sayyohlarga o'rganib ketishgan hamda bir qancha hovlilar turizmga moslashtirilgan. Qishloqning ichidagi va tog' yo'llari asosan hashar yo'li bilan tuzatilar ekan. Sayyohlar kelib turganligi bois uylarda anchagina sharoitlar qilingan. Tashqi olamdan geografik jihatdan butunlay uzilib qolgan joydagi bunday o'zgarishlarni ko'rib, ochig'i biroz hayron qolgan, ham bu yerda yashovchi aholi uchun xursand ham bo'lgan edim. Axir tabiat injiqliklari bilan muttasil kurashib yashaydigan mehnatkash insonlarga oson tutib bo'lmaydi-da. Bu yerda bo'lib turarkanmiz, bolalar ta'limi bilan ham qiziqib ko'rdik. Aholi soni 7 mingtalar bo'lsa, shunda bu yerda 3 ta maktab faoliyat yuritar ekan. Bittasini qishloq ahli o'zlari hashar yo'li bilan barpo etishgan, qolgan 2tasi esa davlat qurib bergan maktablar bo'lib, maktablarda tojik tilida faoliyat yuritiladi. Chunki ilgariroq eslatib o'tganimdek, mahalliy aholi tojik tilida so'zlashadi. Insonlarning samimiy va go'zalligiga, uylarining chinnidek toza turishiga e'tibor bergan edim. Qashqadaryodagi eng mazali kartoshkalar esa shu yerda yetishtirilar ekan. Shahar bozorlarida g'ilon kartoshkalari mashhur ekan. Bu yerda yetishtiriladigan mazali noklar va olmalar esa alohida ta'rifga loyiq. Tok har doim bo'ladimi qishda? O'zimiz gis bor. Hozir tok bo'lsa, o'zimizda gis, umuman uchmaydi. And they get their own wood? They make their own wood? Yes. You see that there are many trees. Kind of their old man having coffee. In villages, people usually don't drink coffee, they drink tea. Sayyoh do'stim, qishloq aholisi uylarini qurishda ishlatadigan yog'ochlarni qayerdan olishlari, ular o'zlari o'stiradilarmi, yo'qmi? Shu haqida odatda kofe ichadilarmi yoki ko'proq choy ichadilarmi? Hamma narsaga qiziqar va savollar berar edi. Bular 24 kun umr ko'radi. O'sha ishlayotgan, asal olib kelayotgan. 3,5 kilometrga borib keladi, asallar olib keladi. Erkak kishi qariydi bu yerda Erkak kishi qaraydi. yoki oilami? Ya erkak kishi. Vaqtincha O'sha G'ilondanda bir yerga olib kun bo'yi bu orom baxsh maskanda bo'lib, do'stim bilan samimiy, mehmondo'st, zahmatkash qishloq ahliga minnatdorchilik bildirib, bir olam taassurot olib, ortga shahar tomonga yo'l olgan edik.